Opa, qayerga ketyapsiz? Dugonalarim bilan aylanishga. Dugonangiz ismi Aziz emasmi? Man ham boraman. Iflos. Qalli ishli, tilli tishli, bezovta qilmayaptimi ichki ishli? Kim bu? Ukam. Qornim ochdi mani. San sovganing yetmaganda endi ukang ham sovg'otdimi? Bu hali boshlanishi. Suv ichaman. Мороженое mi? Ma, san to'ygin ma. Pirotami? Qo'rqiz. San xuy. Yana bir marta takrorlansa, qo'qon shapalag'idan beri anjirga ayirib yuboraman. To'ta, asab, battik emas. Yoqimsiz bola ekan. Yessan PUBG Mobile o'ynaysizmi? Ha, hozir yangi qish shalasi набор i chiqdi. Shu figurustkaga o'xshagan kostyummi? Как раз qishki kayfiyat beradiganidan. Yana Kar 98 ga muzli qoziqchi ham chiqibdi. Yangi g'alaba effekti bor ekan. Unda bitta qo'l tashirkanmiz de. Unda bitta yo'l. Bitta ritm. Birga g'alaba sari. Мороженое yeging kelib qoldimi? Qotgan onam yuraman. Qo'rqiz kerak bo'lib qoldimi? Yo'q, unaqa yo'ldan qaytganman. Uchrashuvimni rasvo qilding! Battar bo'ling!